O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi senatorlari tomonidan O'zbekiston Mehr Shafqat va Salomatlik jamoat fondi tashkil etilib, koronavirusga qarshi kurashishda hukumatga moddiy yordam berishga qaror qilingani ma'lum qilindi. Ushbu jamoat fondiga hozirga kelib ko'plab vatanparvar tadbirkorlarimiz, hamyurtlarimiz tomonidan pul mablag'lari kelib tushmoqda va bu mablag'lar shubhasiz yurtimizdagi karantin holatidan xalqimizni betalofat chiqib ketishida yordam bo'la oladi. Zero hozirda butun dunyoni larzaga solgan koronavirus infeksiyasi ulkan qalb egalari bo'lgan vatandoshlarimizni, hamshaharlarimizni, jamoat tashkilotlari, ishlab chiqarish korxonalari mutasaddilarini ham imkon doirasida bu muammoni bartaraf etishda o'z ulushlarini qo'shishga da'vat etayapti. Xabaringiz bor, Olmaliqkon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisining havo tomchi infeksiyasi va yangi tipdagi koronavirus profilaktikasi to'g'risidagi buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida COVID-19 infeksiyasini bartaraf etish hamda kombinat ishchilarining salomatligini himoya qilish va xavfsizligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar rejasi belgilangan. Unga ko'ra kombinat ishchilariga tibbiy niqoblar yetkazib berilmoqda. Shuningdek, Vesna mehmonxonasida kombinat korxona tashkilotlariga taqsimot bo'yicha antiseptik vositalari dozator dispanserlari bilan tarqatilayapti. Kuni kecha O'zbekiston Yoshlar Ittifoqining Olmaliq shahar kengashi va shahar deputatlari biz koronavirusga qarshimiz shiori ostida o'ziga xos aksiya o'tkazdi. Shahar Yoshlar Ittifoqi kengashi raisi Muhriddin Hamzayev, deputatlar Jumagul Boronova, Dadamurod Baratov, Sayfiddin Subanovlar, aholi ko'p to'planadigan joylarda, xususan Avtoshoh bekat, Oydin dehqon bozori, uning atrofidagi do'konlarda, shuningdek mahallalarda aholiga bepul 500 ta niqob, 100 dona siriq, 100 dona влажный салфетка, ya'ni qo'l artib olgich, shuningdek 1000 dona koronavirus infeksiyasi uning oldini olish choralari mavzuidagi tarqatma materiallarini aholiga yetkazdi. Olmaliq shahar Qizil Yarimoy jamiyati raisi Dilfuza Ahmedova tashabbusi bilan hamda Olmaliq shahar prokuraturasi, ichki ishlar bo'limi va hokimlik mas'ullari hamkorlikda yolg'iz qariyalar, kam ta'minlangan oilalar va nogironlar holdan xabar olishib, ularni o'lkamizga kirib kelgan Navro'zi olam bilan qutlashdi. 30 nafar ana shunday xonadondagilarga ayyom munosabati bilan oziq-ovqat jamlamalari tarqatildi. Shuningdek, ularga koronavirus infeksiyasining oldini olish maqsadida sovun, maska va bir qator antiseptik vositalar ham berildi. Bu kabi aksiyalar odamlarimizni eng avvalo insonparvarlik, qolaversa butun dunyo muammosiga aylangan koronavirusdan ogoh bo'lish, o'tkinchi ammo o'ta jiddiy koronavirus infeksiyasini bartaraf etishda birlashib, yelkama-yelka turgan holda yakdil harakat qilishga chorlamoqda. Unutmaylik, koronavirus muammosining barham topishida har bir inson, har bir fuqaro, har bir shaxs, har bir olmaliqlik daxldor. Har birimiz ogoh bo'laylik va karantin uchun belgilangan tartib intizomga qat'iy rioya etaylik. Oy, rahmat o'g'lim, rahmat, zdorovya vam. 26 mart kuni soat 11:30 dagi ma'lumotga ko'ra, jahondagi 190 dan ortiq mamlakatda koronavirus infeksiyasidan zararlanganlarning jami soni 472076 taga yetgan. 114870 kishi sog'ayib ketgan, 21308 nafar kishi vafot etgan. So'nggi bir kunda Ispaniyada COVID-19 738 kishi umriga zomin bo'ldi. Mamlakatda virus qurbonlari soni 3434 nafarga yetdi va bu bo'yicha Ispaniya Xitoyni ortda qoldirdi. Pandemiyadan eng ko'p zarar ko'rgan davlat Italiya. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Italiyada virus qurbonlari soni 7503 nafarga yetdi. So'nggi bir kunda yana 5210 kishi virus yuqtirgan va jami holatlar 74386 taga yetgan. Fransiya dunyoda COVID-19 dan halok bo'lganlar soni bo'yicha 5-chi o'rinda, 1100 kishi. Dunyoning ko'plab davlatlari koronavirusga qarshi keskin choralar ko'rmoqda va kurashmoqda. O'zbekistonda 26 mart soat 11:14 dagi ma'lumotga ko'ra koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlar soni yana 5 taga oshib, 65 nafarni tashkil etmoqda. Koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish maqsadida butun respublikamiz bo'ylab dezinfeksiyalash ishlari keng ko'lamda olib borilmoqda. Olmaliq shahar sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazining dezinfeksiya bo'limi tomonidan korxona tashkilotlar, shoh bekatlar, bozor, yo'nalishli avtotransport vositalari dezinfeksiya qilinmoqda. Aziz hamshaharlar, barchamiz uchun vaqtincha sinov bo'lgan bu holatga qarshi birgalikda, hamjihatlikda kurashaylik. Uyda qolaylik, uyda bo'laylik va qalban birgalikda koronavirus infeksiyasini bartaraf etaylik.